Alo, assalomu alaykum. Salom. Rustam akajon, yaxshimisiz? Ha? Rustam akajon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Rahmat, hamisha sog' bo'ling. Sizni bezovta qilmadikmi? Kimlardan? Ayni daqiqalarda biz sizga tabriklar loyihasidan bezovta qilyapmiz. Bugungi tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Minnatdormiz mana shu qarshi olayotgan yoshingizga yana ham ko'pori yoshlar qo'shilsin, ilohim umringiz ziyoda, tan joningiz sog' bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Rahmat, rahmat. Rahmat. Bugun sizni nomingizga ajoyib tilaklar, tabrik maktublari yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Ana shu tilaklarni sizga qaysi bir mehribon insoningiz yo'llayaptilar? Taxminlar bormi? Shu turmush o'rtog'im bo'lishi kerak. Aha, yana ham kimdan kutyapsiz?